эндокарин. Все, тихо, тихо. Девочки, тихо. Все, эндокарин. Болдер. Тихо, девочки. Девочки, тихо. Видишь? Можешь. Карин, энди овозингизни чиқариб, любой ихтиёрий саволни берурасиз. Biz hozir mana bu narsani tushunib olishimiz kerakki, savol berganda aql ishlab ketadi. Har doim tipa, mayli, buni ham qo'yni qolmasin, ba'zi birlarga o'xshab, ha desam deb qoling, balkim bo'lib qolar, hamda. Chunki shunaqa bo'lmasligi kerak-da, tushunmaysizmi? To есть siz kelgan narsani aytishingiz kerak. Biz hozir tushunib olishimiz kerak aql ishlab ketayotganini-da. Mana ayniqsa nima deydi? Kiyim olgisi kelgan paytda aql qattiq ishlaydi. Pulni aql bilan ishlatish kerak. Hozir shartmi? Uyin to'la kiyim, mashina qilib qo'y, bolangga sarpa qilib qo'y. Mana shu hammasi aql ishida. Hozir sezasiz, odamlar o'sha savolni ovozini chiqarib berganda aql ishlab ketadi-da. Bizga o'sha sezishga kerak, tushunasizmi? Siz javob olishga intilmang, siz o'shani sezib, o'shani ushlab qolishga kerak. Yana также kelasiz, para almashtirasiz, ovozingizni chiqarib savolingizni berasiz i ahamiyat bering. Uni ham aql ishlab ketayotganiga o'zingiz ham. No harakat qiling, aqlingiz ishlayotganingizda qalbingizga o'tib javob berishga. To есть просто xayolan qalbingiz da bo'lasiz, javob berasiz, всё. Birinchi kelgan javob, javob. Qolgani aqlliki, hisob-kitob, o'sha hammasi aqlli, всё, продолжаем. Birinchi savolimiz. Xohlagan savol. Har xil savol. Валерия, давайте отрыв аламыз. Да, можно. Да. Да. Так, bugun ko'p erkaklarni, kim ko'proq bugun erkaklarni achomladi? Hech kimda. Achomlash shart. Endi agar erkaklarga munosabatni o'zgartirgiz kelsa. Erkaklarni achomlayotganingizda o'zingizni munosabati ham munosabsiz, shu siz qizlaringizni qo'yinda tinch iltimosa. Вообще ойламай, ишиз бўлмасин, ҳеч нарса билан, вообще ташлаб қўйин. И қизларингизга, қизларга ҳам, нечта қизингиз ҳозир бу ерда? 3та қиз қани. Так, қари, ойламайлар оила, дафтарни йўқатса топасин. Хорошо? Нима бўлса, майсинор битта семинарда, болам, менга кофе қивар. Qizlar bechora yuribdi, men ona qo'ysa, men nimadir olib kelib beraym. U ham ulgurishi kerak. U ham o'quvchi, bu ham o'quvchi. Men tushunaman, hurmatda ham hammasi natija bo'lmaydi prosta. Esdan chiqarib yuborish kerak. Bu ona matritsan, xo'pmi? Behurmatli deb qabul qilmang, xo'pmi? Hammalarga men kecha yetdim-ku. To'g'rimi? Bu mana siz уже daftaringizni yo'qotgansiz yoki kimdir yo'qotgan, уже siz shuni o'ylayapsiz. Men bu yerda kutib turishim kerak sizni. Undan tashqari, undan tashqari bu betga podkochasi qilmaydi-da bolalaringiz siz daftaringizni qidiradi yoki siz qidirasiz, tushunmaysiz. Farqi yo'q kim yo'qotganini. Просто siz faraz qilingda, siz Brozis kelgansiz. Boshqa hech kim tanimiz, qolgan hamma o'quvchi. Hamma o'qishga kelgan. Tenglik, хорошо? А то шунақ отырсыз, вай, ё, ану, кофенчі атчық қыпсың, бар башқаттан дамлап кейім. Ма шунақа көп бөгенде, юріпті қызлары. Ма боладым енді? Сығыма қас, тоқтап тұрымас ке, суап кеберім. Бомейді ұнаққа.
Şimdi bize bu matrisi yapkırk getirdi de bizi hal matrisini ortamız. Demek karen, intuisyon işleşini sezdiyelim. Karen, uje ovozini çıkarıp bergende cevabla boşkaça çıkışı başladım. Da, gördünüz mü? Akıl işlep getirdi. Akıl işleyende akıl asıl cevabı kırgızdırmaydı. Sezdiniz mi? Akıl uje kanaka cevabla kırgızadı. Yok hadi gel bana, kim manye etti? Man yok diye olmayapmandım. Ben yok diyemiyorum, ben hadim ama sizin işiniz bu mesleği gelindi, ben soruyorum. Belki o adam yaşayayım ama yok mu? Belki ağır keseldir, şunu sorabilirim. Ben o düzelemem mi, yok mu da? Siz işiniz bu mesleği gelindi, o şimdi siz asıl cevap verirsiniz, değil mi? Ben eşitmezden cevap verirsiniz, onu soru alırım. Ben soru eşitmezden olsan, en zoru şu. Yani karın, intuitsiye salpal rivojlantırsız, şesinin adı. Salpal rivojlantırsız, salpal açsız, şundoq ishlab ketaveradigan narsa. Oddiy, rosa oddiy. Azgina ahamiyat berilsa bo'ldi. Hozir keyingi yo'lni aytmoqchiman, yana qaysi yo'l bilan ochsa bo'ladi, yana qaysi yo'l bilan. Qarang, bu boshlang'ich kurs bo'lgani uchun biz bu yerda oddiy, prosta qalbga tegishli joylarni beramiz-da. Mamamnaqa deyman, men anglamoqchi bo'lgan narsammi? Bitta narsani tushunmoqchi bo'lsam, nu misol uchun Chilonzordan uy olaymi, Yunusoboddan uy olaymi-da? Qaysi rayondan uy sotib olay? Bilmayapman qaysi rayondan sotib olish. Hech anglamayman. U uy ham zo'r, bu uy ham zo'r, narxi ham zo'r, bir xil. Tanla olmayapman. Yo'qda ham bog'cha bor, bu yerda ham bog'cha bor. Bo'ladi shunaqa, bilmaysiz, qaysi bir joydan tanlashni bilmaysiz. Yo, uni ham yonida supermarket, buni ham yonida supermarket. Da? Вот endi bilmayapsiz nima qilishni. Вот shunaqa paytda mamamni qadr aytaman. Agar Chilonzor bo'lsa, bugun faqat sariq rangli mashinalar ko'ring. Ну, редкий rangi olaman, rozovoy rangda, например. Sariqni endi taksi ko'p-ku. Вот agar bu javob bo'lsa, faqat bugun qora rang Captiva o'tursin, hadi mana oldimdan o'tursin. И rostdan mashinalar shundoq ham o'taveradi-ku. Но именно кузизге корыну урады, да, шула? Именно сіз шуланы сез урасыз. Ошында жауабызы біл валасыз, поняли? Так. Кейманды машина қабогенді, масалан, қайсыдыр оқышы оқымақчыманды, үште торты оқыш, хаммасыге пулымы етады, иман таңыл олмайапман. Қайсы бір ұстын рақ, қайсы бірі керейлі рақ ұд. Таңыл олмайапман. Қайтке билет алышы білмеймін, қайсы давлетке алышы білмеймін, уже билет алышым керей. Вот шунда ham mashina yo'lga qo'yib olaman. Понятно-да? Men so'rayman, ilmda deyman. Men shu eshikdan hozir mana bu joyda o'tirgan bo'lsam, bankda o'tirgan bo'lsam, qizil kiyim kiygan ayol kirsin deb aytaman yoki bolasi bilan bitta erkak kirsin. Qiyinroq shartlar aytaman. Kamroq uchraydi, ya'ni bola yetaklab kirgan erkak kamroq, chem ayol bola yetaklab kirsa-da. Вот. Yoki bunday deyman, 5 ta ayol podryad kelsin, или 5 ta ayol qizil kiyimda o'tib ketsin. Bitta paytda shart emas, mana masalan 15 minut ichida, 1 soat ichida mana mana shunaqa qilib shartlar qo'ysangiz bo'ladi. Men bir xil vobshe nerealni ranglarni aytaman, zeleniy, mana bunaqa ranglarni aytaman-da, to'g'ri kam qanaqa mashinalar. И вот bir marta menga Moskvich ko'ringan esimda bor. Moskvich kelyapti-da, o'tib ketdi-da, men javob oldim. Ha-da, a javob menga yoqmayapti. Men kutmagan javobda, chunki menga yoqmayapti, kim aytdim. Menga yana kerak-da, javob aytaman. Ну хорошо, agar shu bo'lsa, yana shunaqa mashina o'tinsa, o'sha Moskvich razvorot qilib, yana orqaga. O'shani esimdan chiqara olmayman, shunda. Bo'ldi, bo'ldi, tushundim degan. Boshqa kerak emas. To'g'ri, agar siz zapros qilaversangiz, javob kelar, javob ixtiyoriy yo'l bilan kelishi mumkin. Bittasiga javob avariya bilan kelgan bo'lish. Keyin ketidan yetib kelib turtvaganda. Yana deydi, xuddi shuni aytgan rang dedi. Bo'ldi, men tushundim deb aytganman. Ну, shunaqa ham bo'lgan, видимо, давно tushunmayotgan bo'lsa, shunday tushuntirib berilganda, borliq, ya'ni xudosiz mashin internet tarmog'imi, Akashimi, da, xroniki Akashi, farqi yo'q. Siz nima so'rasiz? Qarang, sizning qalbingiz orqali ishlaydi-ku. Informatsiya qalbingizga chiqib, tushib, keyin kelaveradi. Вот farqi yo'q. Borliqqa, butun bir borliqqa farqi yo'q. Qaysi savolingizga javob berayotganiga, nimani zapros qilsangiz, nimani so'rasiz, shunga javob olasiz. Demak, qarang, ha, yo'q bilan va mana shunaqa rang tanlash bilan. Ro'zi oddiy, lekin intuitsiyan zo'r ochadi. Pachsi hammada ochiladi. Kamdan kam odamlarda ochilmaydi. Вот yana qarang, nima menga yana men ishlatadigan metodlar. Mamnun deb aytaman. Javob topa olmasam, nimandir anglolmasam, men aytaman,
mana hozir mana shu ashurada menga javob bo'lsin deb aytaman. Mana shu ashurada men hozir shuni anglayman deyman. To есть тоже zo'r yordam beradi. Keyin men mundoq qilaman. Men kino ko'rsam, men necha yildan beri televizor ko'rmayman. Почти 15-chi yildan berimi, 14-chi yildan berimi. Men вообще televizor ko'rmayman. Agar nimadir ko'rsam, men hammasini internet orqali ko'rib olaman, ko'rgim kelgan narsani. Мамамда деп жазама. Фильмы, расширяющие сознание, список деп жазама, да, список фильмов. Яни онга кеңейтүүчү кинолорду список деп жазама, да, эки чыгады, көп список. И биринчи анака топфалама өзүмгө айтам. Мен бүгүн мам нерсен аңламакчыман дейман да, машинадан нучунолмайапман дейман да, кийин фильм тандайман. И ошо фильмде мен жооп алам. Но савал коюлган болуш керек, савал иложи барыча анык коюлган болуш керек. Умы бумымас. Вот анығырақ, қалбезге яқынырақ. Агер жауаплан, но анық болса, екі вапше жауап кемаса, сіз жауап кет тайормасыз деген. Поняли, да? Шынақа бола, демек сіз хозырча жауап кет тайормасыз деген. Значит, смотрите, бұл үшінші ел. Да, үшінші ел. Мен машындағы айтамын. Кейін фарзант, 3 yosh kecha, 5 yosh kecha bo'lgan farzandda intuitsiya ochiq bo'ladi. Ularda hali aql ishga tushmagan bo'ladi. Ular вообще точно gapiradi. Faqat siz aytmang-da nimaligini. Qog'ozlar bersangiz bo'ladi, yo bu qog'ozni tanla, yo bu qog'ozida. Вот, tanlashadi. И uni 2-3 odamda qilsa bo'ladi. Mamam naqa rangli qog'ozlarni ishlataman. Unaqa paytda вот men olamanda и телефон қыламан. Қайсы ранги танлисан, бумы, бумы. Или храрақ ранглан танлап алама, чтоб там ранг жалп қымасында одамы. Конечно, сарық білан яшылсан, наверняка сарық танлиды. Да, очырақ ранг, приятный ранг. Да, поэтому ман храрақ ранглан танлиманда и етама. Қайсын танлисан, жигереймі қорам там, унча білімі дегенде. И сразу етады. И бір нешті одамды текшір алама. Практически хар дойым ішілеген. Машындақ очылу ұрады. Кейін қарин. Просто 3 yoshdan 5 yoshgacha ularda intuitsiya ochiq. Haq qolganiga как можете. Farqi yo'q. Да? O'zingizning bolalaringiz ham javob beraveradi. Hamma javob beradi-da. Ular bilmaydi nimadaligini. Просто 3-5 yoshgacha bola juda ochiq. Да, juda ochiq bo'ladi. Qanaqa bo'laversin? Javob sizga yoqmayapti. Shunaqami? Siz bitta savolni birinchi berib javobini olganingizdan keyin ikkinchisini zarno berasiz. Ikkinchisini ham sinab ko'rish kerak. Kiyovani oddiy tushun sinab ko'rasiz. Смотрите. Так, тохтап турин, давайте. Не, давайте я буду отвечать, да, можно? Вот. Да, келили, ман жауап бери. Хой на хой, а, не хой на хой, как-никак вы мне деньги платите. Давайте я отрабатывать буду как-то. Да, не, ничего страшного. Карин, сынагис кесе сыну разыз, англий равышта. Bo'limda deb aytiladi, men javob oldim. Bunga erga tegim, bunga erga tegimda misol uchun. Ikkalasi ham sevatida endi prosta. Ну не реально, ну да, ладно, olaylik shunday deb. Ну siz bunga olasizda javob. Ну buni ham sinab ko'rgiz kelyapti. Olaylik ravishda tashlab turing-da, borib sinavering. Anglang faqat. Anglab turib borib sinab kelavering, конечно, почему нет, да? Keyin tasan intuitsiyam to'g'ri aytgan ekan deysiz, всё, правильно? To'g'ri savol. А манда шунақа бўлган айтдим-ку, менга жавоб ёқмаяпти. Вот, и ёқмаганда ўша москвич разворот қилиб етиб келди, чунки мен заказ қилган ранг фақат москвичлар юрарди-да ўзи. Ўзима ҳайрон бўлдим Тошкентда москвич топилганига. То есть, уни қарайман, мен бунақа кофточкалик ранглар йўқ-да машиналар, фақат москвичлар бор-да в основном. А мен перламутровый бор-ку, спарклар, анақалар, мана шунақа ранг. Мен унақа заказ қилмадим-да, тихам. А он оказался как команд, ма именно ваш такая хорошая, матовый ранг заказ. Ну вот мне москвич из комби. Шундо аркамдан. Поняли, да? Вот машиндо болады. Значит, интуиция харда мишлиди. Интуицияны ачадиган яна йўллари борда. Ҳозир биз перерыв қиламиз-да, и ман сизга тушунтириб бераман. Нет, перерыв надо сделать.